Mumkin omborlarni sindirishda davom etadi. Sizlar uchun jon fido, sizga jon fido. Ketdik! Ah! Mana shunaqa parchalaymiz. Unicom arzon omborida Ramazonning birinchi kuniga 19-fevral kuni judayam katta mega chegirma. Atigi bir kun ulgurgan ulgurdi. 50%, 60%, 90% gacha chegirma. Ko'rib turgan barcha mahsulotlaringizga. Unicorn ombori Turkiyadan, Xitoydan birinchi qo'l o'zlari olib kirib keladi. Olib kirganda ham eng premium klassdagi, sifatli trenddagi mahsulotlarni. Xohlasangiz donaga, xohlasangiz optimga farqi yo'q, bir xil narxda olasiz. Arzon narxda olasiz. Dunyo tanigan brend Sleepy, xususiy salfetkalarimiz, eksportniy variantdagi salfetkalarimiz 30 ming so'm. Bambuk tolali allergiya bermaydigan Sleepy pamperslarimiz bunisi 45 ming so'm, bunisi 72 ming so'm. Ichida 80 ta bo'ladi. Shunda donasi 9 so'mdan tushadi. Yaponiya sifati premium pamperslarimiz boshqalar 160 mingdan sotadi. Lekin bizda 75 ming. Atigi bir kun 19-fevral Ramazon munosabati bilan ichida 66 ta bo'ladi. Donasi 1100 dan tushadi. Omborimizda ko'rib turgan mahsulotlarni hammasini donaga ham, optimga ham xarid qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud. Omborda o'ziga kelib olaman deganlar uchun manzilda aytamiz. Unicorn arzon omborimiz manzili Olmazor tumani Raygazdan o'tganda chap qo'l tomonda. Ulgurji va chakana savdo bevosita ombordan olib ketish, keng assortiment, hamyonbop narxlar. Ishoninglar, bunaqa narx O'zbekistonda bo'lmagan.